Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu yangi biz уголок imiz. Materiallari mo'yishli, yuvsanglar ham chiqadi. Xonalarni xohlagan tarafiga aylantirib qo'ysanglar bo'ladi. Razmerlariga keladigan bo'lsak, 230 ga 430 razmerlari. Stollari eng mustahkam daraxt sasondan qilingan. Kafolat, prujinasiga kafolat 10 yil beramiz. Komplektsiyada 3 ta pufigi bo'ladi. Mana bunisini o'zi 250 ming. Xohlasanglar sotib olasizlar, xohlasanglar sotib olmaysizlar. Narxiga keladigan bo'lsak, kelishtirilgan holda 6,5 ming sotib qo'yamiz. Andijon shahri bo'yicha доставка lar bepul, qolgan viloyatlarga kelishgan holda. Yana xuddi shuni boshqacha rangi ham bor. Mana keyingi уголок imiz. Razmerlari 230 ga, bu ham 430. Xonani xohlagan yeriga aylantirib tushishinglar mumkin. O'ngga ham, chapga ham xonani xohlagan yeriga tushaveradi. Materiallari mo'yishi. Mana ichida bunisi alohida, bu ham 250 ming. Komplektida 3 ta pufigi bo'ladi. Xuddi shundan 3 ta bo'ladi. Narxlari kelsa 5,5 million so'm kamini qilib beramiz. Andijon shahri bo'ylab доставка bepul, qolgan viloyatlarga kelishgan holda qilib beramiz. Mana keyingi ixcham kichkina уголок imiz. Razmerga keladigan bo'lsak, 230 ga 3. Ikkita komplekt, ikkita pufigi bor. Keyin bunaqa mexanizmi bor, chiqadigan, xohlasalar chiqarib divan qilib olsanglar bo'ladi. Buni o'zining turishi 4 million, 4,5 millionga qilib beramiz. Kelishsak bo'ladi. Xohlasanglar stolni o'zini заказ qilsanglar bo'ladi, stolni qo'shib. Shu turishi 4,5 millionga qilib beramiz. Bemalol kelishinglar mumkin. Mana barcha уголок larimiz. Mana bu ikkosi bir xil, просто цвет ida farqi bor. Ikkosi ham komplektida 3 ta pufigi bor. Razmerlari 230 ga 330. Materiallar mo'yishi, yuvsanglar ham bemalol yuvsanglar bo'laveradi. O'tirganda cho'kib qolmaydi. Pampers prujina bemalol, prujinasiga 10 yil kafolat beryapti firma. Mana bu ham xuddi shu, просто rangi boshqacha. Bemalol kelib olishinglar mumkin. Доставка ham bor. Bu boshqa уголок, mana bu ham boshqa. Yana hamma. Andijon manzilimiz Andijon mebel bozori C blokdagi 27-qator bo'ladi. Bemalol kelishinglar mumkin. Har doim shu yerda bo'lamiz mana.